Yaşım 31'de ama hatıram azraq pastlik kıl yaptı. Çünkü maslahat bersiz. Kur'an'ı yadlab madrasaga okuşka kırmakçı edin. Muazzam. Allah Teala zihninizni açsın. Harakat qilavering. Bu zihinning pastligi, yoshning kattaligini ahamiyati yo'q. İslom tarixida yoshi 70'ten oshib ham Qur'onning boshidan oxirigacha o'qib yodlab chiqqanlar bor. Yoshi qarib qolgan paytda ilm o'rganishni boshlab, kelajakda keyin u 90'ga kirganida bugungacha mu'min musulmonlar foydalanib kelayotgan islomiy bir ma'lumotga to'la fiqhi kitoblarni yozganlar bor. Bunga o'xshaganlar ertak emas, balki voqelikda bo'lgan. Shunday ekan, siz harakat qilavering, Allohdan so'ravering, inshaalloh Alloh taolo zehningizni ochadi baribir.